Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Bugun hozir okani ismlarini o'qiylik. Music.com Deyimizni boshladik. Sizda ochmayotgan ekan Mogrt fayl. Primer o'sha dasturingiz ishlayotgan dasturingizni inglizchaga o'tkazib yuboring iloji bo'lsa. Inglizchada osonroq, ruschada sal qiyinroq. Chunki juda ham adabiy tilda yozilgan, ruschada aniq kuchinskiy tilda yozilmagan. Keyin hop, Mogrt fayllarni biz qayerga tashlaymiz? Programma faylga kiramiz. Keyin hop, Adobe'ga kirib, Adobe'dan 2017 da, 2018 yoki 2019 da ishlayotgan bo'lishingiz mumkin. Undan farqi yo'q. Libbo'ga kirasiz, qaysi birda ishlayotgan bo'lsangiz, keyin Essential Graphics degan papka bor. Mashitga o'sha narsangizni tashlab yuborasiz. Kopiya olib tashlab yuborasiz. Tashlab bo'lganingizdan keyin programmada ishlayotgan bo'lsangiz, yoqib bo'lsa, bitta перезагрузка berib yuborasiz programmaga, kompyuterga emas. Keyin kirganingizdan keyin mana bitta misol uchun 2017 yuradigan bo'lsa, bitta sekvensiya ochamiz. Mana bitta Windowsda Essential Graphics degan papka bor. O'shani olib buni qo'ydik bu yoqqa. Mana buni kichkinalashtirib olamiz. Hop. Libbo'y papkaga kirib ishlatmoqchisizlar, misol uchun mana buni ishlatasizlar, olamiz. So'rayapti, nimadirlarni topyapti. Cancel bosib yuborsangiz bo'ladi. Juda top bo'lgan. Mana o'sha o'qidi. Keyin yana bitta narsani aytib ketaman. Mogrt fayllar hammasi versiyasiga qaraydi, lekin versiyasi yozilmagan bo'ladi. 2017 ga ham, 2018 ga ham, 2019 ga ham shuni o'qib ko'raydi. 2017 da o'qimasa 2018 da o'qishi mumkin. 2018 da o'qimasa 2019 da o'qishi mumkin. 2019 eng fulli Libbo'yni o'qiydi. Shuni bilib olinglar. Shunaqa gaplar ish qilib. Kanalimizga obuna bo'linglar. Podpisatsiya qilinglar. Shunaqa gaplar, aka. Tinchlik bo'lsin, duo qilib qo'ying, aka.